Assalomu alaykum. Xabaringiz bor, avtomobilga yoqilg'i quyish shoxobchalarida 5700 so'mdan benzin aholiga yetkazib berilyapti. Ayni daqiqalarda biz Andijon neft bazasi mas'uliyati cheklangan jamiyatiga tashrif buyurdik. Joriy yilning 13-dekabr kunidan boshlab avtobenzin A80 mahsulotlari uchun yangi tartib joriy qilindi. Ya'ni ushbu turdagi mahsulotlar istisno tariqasida aksiz soliqlari bekor qilindi. Birja savdolari orqali sotilishining yangi tartibiga ko'ra mahsulot miqdori keskin oshirildi. Narxlar ham stabillashdi. Bugungi kunda avtobenzin A80 mahsulotini 1 tonnasi uchun 6 million 295 ming so'm narx belgilangan. Nefti bazadan chiqayotgan mahsulotni solishtirma og'irligiga nisbatan olib qaraladigan bo'lsa, bu miqdorlar o'rtacha har bir litr mahsulot uchun sotilish narxi 4750-4800 so'm atrofida bo'ladi. Avtomobillarga yoqilg'i quyish shoxobchalariga avtobenzin mahsuloti birja orqali sotib olingan 6 million 295 ming so'm tonnasi uchun narx belgilangan. Ushbu narxda mahsulot yetkazib berilmoqda. İstimolchilar talablaridan kelib chiqqan holda hozirgi paytda mahsulot realizatsiyasi kunlik 250 tonnadan ortig'ini tashkil qilyapti. Oldinlari o'sha 100 tonna atrofida mahsulot chiqarilgan. Hozir mana bugungi kunga kelib o'zingizlar ham ko'rishingiz mumkin. Barcha zapravkalarda, ayoqchilarda navbatlar deyarli qolmagan. Mahsulot ta'minotidan hech qanday muammolarimiz yo'q. Uzluksiz yetkazib beryapmiz. Aholi agar misol uchun qaysidir ayoqchilarda 5700 so'm yozib Andijon neft bazasiga qarashli filiallarda 6,5 ming, 7 mingdan sotilayotgan holatlar kuzatilyapti. Agar unaqa holat bo'lsa kimga murojaat qilish kerak fuqarolar? Agar Andijon neft bazasiga qarashli Andijon shahridagi Asaka, Bo'ston hamda Shahrixon tumanlaridagi avtomobillarga yoqilg'i quyish shoxobchalarida narxni oshirilishi yetkazib berilishi, masalan, miqdori bo'yicha bir qandaydir savollar yoki bo'lmasa bir e'tirozlar bo'ladigan bo'lsa, Andijon neft bazasida doimiy harakatdagi shtab tashkil qilingan. Xususiy ayoqishlar bo'yicha o'sha vakolatli davlat idoralariga murojaat qilishlari mumkin, lekin narx yuzasidan bir narsani aytib o'tish kerak. Neft bazadan narxlar hech qanday o'sha bir yuqori emas hozirgi paytda. Masalan, har qanday xususiy ayoqish 5700 so'mdan mahsulot realizatsiyasini amalga oshiradigan bo'lsa, bu menimcha normal narx, o'ziga ham o'sha ayoqishni egasiga ham normal foyda qoladi. Hozir 5700 dan ko'tarilib ketishi mumkin mumkin emasmi? Bugungi kunda ayni paytda ko'tarilmaydi. Hozir biz Andijon neft bazasiga qarashli Asaka filialiga tashrif buyurdik. Avtomobillar yoqilg'i quyish shoxobchasida ko'rib turganingizdek umuman navbat yo'q. Bundan go'zal manzara bo'lmasa kerak. Ancha qiyin edi benzin quyish. Hozir yaxshi, ancha hamma zo'r joyda. Sifati o'zgarmagan, ha? Yo'q, sifati yaxshi. Endi har holda hozir ko'p murojaatlar kelib tushyapti. 5700 so'm deb yozib qo'yib, 6,5 ming so'mdan sotishyapti. Bunaqa holatga hech yo'q, unaqa holatga hech duch kelmadim hali. Doim hamisha mana shu yerda kelib qo'yib ketaman. Rahmat shu tashkilotchilarga. Bundan ham arzon bo'lsa, xalqimizga sharoiti yana ham yaxshi bo'lardi. Bizga qo'ydingiz, ha? Ha, albatta, aka. Qaysi narxdan? 5700 so'mdan. Navbatda yo'q. Yo'q, men keldim. 3ta mashinadan keyin kirdim. O'chirdi, yaxshi bo'lib qoldi. Hamma galonga ishlayapti. O'zi benzin arzon bo'lgani yaxshi, gazdan ko'ra bezapasniroq, xavfsiz kamroq. Benzin narxi tushib yaxshi bo'ldi bizga ham.